Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, qadrli tomoshabinlar, Toshkent telekanalining ashaddiy muxlislari, gap chiqdi tok shousi yana e'tiboringiz markazida. Assalomu alaykum qadri baland qaynonajonlar va ularning xizmatida yelib, yugurib, mehnatlardan qochmay ishlayotgan hurmatli kelinjonlar. Tok shousida hech qachon o'lmaydigan va har doim bardavom bo'ladigan bir mavzu xususida so'z boradi. U ham bo'lsa, qaynona kelin munosabatlari. Ha, Rustambek, bu bir necha ming yilliklarga borib taqaladi desak ham bo'ladi bu mavzuning tarixi. Va davomiyligi ham aynan mana shunday yillarni taqozo etadi menimcha. Va bugungi kunda bu dolzarb mavzuga aylanib bormoqda. Eng achinarlisi ikir-chikirlar, qaysidir arzimagan gap-so'zlar bilan oilalarga dars ketayotgani biz. Mana shu mavzu yuzasidan bugun suhbatlashishni maqsad qilganmiz va studiyamizga aynan bizga yordam berish maqsadida ekspertlarimiz ham kelishgan. Va ta'kidlab o'tish kerak, aslida kelinlik vazifalari nimalardan iborat? Bugun dastur davomida mana shu savolga oydinlik kiritamiz. Agarda bizni tomosha qilayotganlar orasida qaynonalar, kelinlar bo'lsa, jonli tarzdagi efirimizni inobatga olgan holda fikrlar, mulohazalar va albatta sms'lar ketma-ketligini biz tomon taqdim etishingiz mumkin. Albatta, siz jonli efirni tomosha qilyapsiz. Gap chiqdi tok shousida bugun kelinlar mavzusi. Xo'sh, ularning vazifalari nimalardan iborat? Mana shu mavzu yuzasidan fikrlarni kutib qolamiz sizda. To'g'ridan-to'g'ri fikr bildirishingiz mumkin va o'z o'rnida, o'z vaqtida o'qib eshittirishga harakat qilamiz. Aynan mana shu mavzuning tanlanishiga sababchi bo'lgan qahramonimizning bizga yo'llagan ovozli murojaatlari bor. Rustambek eshitsak-da, so'ng mulohazalarini davom ettirsak. Marhabat. Demak, dastlab keling telefon qo'ng'irog'ini amalga oshiraylik. Ovozli xabarni dastur davomiga olib qo'yamiz. Keling, hammasi jonli bo'lsin. Albatta, jonli efirda ekanligimizni inobatga olgan holda ushbu qiziqarli vaziyatlarni o'tkazib yubormaysiz degan umiddamiz. Har holda bizga murojaat yo'llagan qadrdonimiz jonli tarzda to'g'ridan-to'g'ri telefon qo'ng'irog'i orqali vaziyatlarini bayon etadilar. Undan keyin esa bahslarga o'tsak bo'ladi. Aha, bular qaynonamiz Munira opa. Aynan menimcha shikoyatlar bor, albatta gap chiqdi dasturiga bog'lanishni istagan insonlarning muammolari bo'ladi. Assalomu alaykum Munira opa, yaxshimisiz? Rahmat. Assalomu alaykum. Uzr, biz sizni to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda gap chiqdi tok shousidan bezovta qilyapmiz. Aynan sizga bog'lanishimizni juda ham iltimos qilganingiz uchun mana qarshingizdamiz, mabodo telekran orqali ham ko'rayotgan bo'lsangiz. Xo'sh, sizni nimalar qiynayapti? Assalomu alaykum ko'rsatuv ishtirokchilari. Ismim Munira, men Toshkentdanman, yoshim 64 yoshdaman. Yaqinda kelin oldim, 2 oy bo'ldi. Yangi kelin endi deb uni ayab bir hafta uyiga patnisda ovqat, osh ovqat, choypoyni yig'tirib olib kirib berib turdim. Qarasam, keyin shunga o'rganib oldi. Ko'chaga hovliga chiqib, ish kishilarni qilishga men chaqirdim. Kelin u yerda ish qilsa, men menga o'rgatilmaganman. Men faqat xo'jayinimdan boshqa hech kimga qarashim kerak emas deb qat'iy kitoblarni ko'rsatishga boshlaydi. Men dedi, unaqa ishga o'rgatilmaganman. Mata kelinlik vazifasi mendo qo'shni postalib chiqsa ham gelib qolaman. Yangi kelinni qo'ldan qo'l ichilik, choy ichilik desa, uyga kirib ketadi. Adetgacha uxlaydi. O'zini aro berib, shu kitob qattiq bo'lmagan kitoblarni o'qib o'tiraveradi. O'zim choy damlab, o'zim ovqatimni suzib, o'zim yeyman. Keyin eri kelganda shaydo bo'lib, qovunlarni suv sepib, mendo osh ovqatga qaraydi, eriga suv yasatib kutib oladi. Xuddi ishlayotgandek ko'rsatib, o'zlarini. Kelinlik vazifasi bunaqa edi, bunaqa edi, qara u yer bu yoqqa desam, men dedi, xo'jayimdan boshqa hech kimga obyazan emasman qarashga dedi. Bu haligacha o'zim hozirgacha mana ko'cha hovlini supurib, suv sepib, mana hozir choyim ichib o'tiribman. Bu ota-onasi o'rgatmagan, yo'q, qat'iy kitoblarga ochilmagan, men dedi, diniy kitoblarni ko'rsatadi. Mana faqat eriga xizmat qilish kerak deb yozilgan oyijon, sizga shart emasman. Abzi ham kelin bo'lganmiz. Sigir buzoq soqqanmiz, qayil bo'yni qaysinlarga qaraganmiz, choylarni damlaganmiz, xizmatini qilganmiz, duosini olganmiz. Bu kelinlik hozirgina nimada vazifasi? Men tushunmay qoldim. Bular faqat kitob o'qib uyda faqat erini kutib o'tirsa, ularning vazifasi nimalardan iborat? Munira opa, mana ota-onalarini chaqiribmi yoxud o'g'lingiz bilan bir alohida gaplashib ko'rmadingizmi mana shunaqa holat o'g'lim? Bir-birini sevib o'ylangan endi. Bir-biri bilan ahil, o'rsitaman.
Айын да, енді олар севге-севге деп, енді ерін қызмат деп, қайнал қартеген қараш керек бұмда. Қошларым шықты ұялам мән. А, ота-оналарға айтып көрмейдіңіз бе, мысалы, құдаңыз білі? Етіп көрдім, ұйды қылардым, құмча-мұнча іштерін дейді. Амма ұйды қиямна әлбет таштасы қымайды, балам, немеге өргетмеген сізді, ұяшыра құдам. А хозир бўлса китобини кўрсатади. Мана диний китобларни кўрибсизми? Мана мамлака ерга хизмат қилиш керак. Мен сизга шарт эмасман хизмат қилишим деди. Чунарли, Мунирапа дастурни кузатиб борсангиз имкон қадар мана шу сизни қийнаётган муаммоларга қайсидир маънода ечим излашга ҳаракат қиламиз ва бу каби муаммолар менимча битта сизда эмас. Мана вазифаси нимадан иборат? Мана этинглар маши ёшлар ўргансин, кўришсин. Рахмат. Давомида барчасига ойдинлик киртамиз. Мунирапа, ўриб боринг, дастурни ўриб боринг. Рахмат. Ташаккуримизни билдирамиз. Албатта, ўзларининг қийнаётган масалани дастур орқали биз билан баҳам кўрган қадрдонимизга ҳам ташаккур билдирамиз, чунки жамиятнинг биргина нуқтаси бутун бир жамиятда содир бўлаётган вазиятлардан сўзлайди албатта. Қайсидир маънода мана шу каби муаммолари бор инсонларга кўзгу тутиш мақсадимиз. Бугун айнан мана шу ҳолатни менимча келинларимиз ҳам бир карра эслаб, келинлик вазифаларини ёдга олишлари керакмикин? Албатта ўзим ҳам келинман шу ўринда. Лекин бундай вазиятда келинларнинг ёнини ола олмайман. Чунки нима бўлганда ҳам ўша турмуш ўртоғининг ҳурмати учун ҳам унинг ота-онасини эзозлаш шарт деб ҳисоблайман ва экспертларимизнинг фикрлари биз учун ниҳоятда муҳим. Ассалому алайкум, ҳурматли экспертларимиз, студиямизга хуш кўрдик. Мана юқоридаги вазиятни ўргандик, тингладик, қайно onamizning arzi va murojaatlarini bu vaziyat xususida qanday fikrdasiz? Muhabbat opam tayyor turibdilar har doim. Haqiqatda tayyor turganim. Men hayotiy narsalarni gapiraman hozir. Eng birinchi o'rinda biz qaynonalarni, kattalarni qiynayotgan narsa nohaqki shuncha 100 yildan beri kelayotgan qadriyatimiz yo'q bo'lib ketyaptimi? Ki hozirgi kelinlar huquqini bilyapti-yu, burchini bilyotgan yo'q. Biz yoshi paytimizda yoki bizdan keyingi avlod ham ertalab turib ko'cha supurgan, ovqat qilgan, boshqa qilgan va hokazo bilasiz. O'zingiz ham kelinsiz. Albatta. Bu birinchisi. Ikkinchisi, bu kelinni hozir aytayotlar Muniraxon kelinni aytayotlarki, mana kitobda yozilgan, hech qaysi kitobda yozilmagan. Qayinna qayintaga xizmat qilmagin deb. Faqat xojamga qilaman u, boshqasiga qilmayman, bo'lmagan gap. Qur'on hayot kodeksi. Qur'onda yozib qo'yibdi. Ota ona rozi, Xudo rozi deb. Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz aytganlar, jannat onalar oyog'i ostida. Sen qachon onangni rozi qilasan keyin? Keyin sen eringni rozi qilmoqchimisan? Ering qachon rozi bo'ladi? Seni ota-onangga yaxshi xizmat qilsang, ering shunda sendan rozi bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, rahmatli mana otam bizga 5 ta qiz bizga hamma vaqt aytganlar. Mehnatdan hech qachon odam o'lmaydi. Endi qarab turing. Shepingga borishadi. Shepingda nima qilsan, uyingda tayyor sheping turibdi. Supir. Ovqatingni qil. Endi yana bitta narsa. Tabiiysi. Yana bitta narsani aytaman sizga. Odam qancha harakat qilsa, men bir zapastiga qo'llar chiqib, odam yoshartiradi. Bitta misol aytaysiz sizga, hozir kela turib hammasini hayotdan olaman men. Kela turib bir qiz bola deb o'yladim men. Avtobusga juda og'ir 3-ta yuk ko'tarib chiqdi. Mamda qo'y qizim dedim-da, keyin gaplashdim, ichimda je yosh qiz ekan-da, jiyanimga mo'ljallasam Hali qiz bir payt nima deydi? Nimuncha naqa og'ir narsa olib ketyapsan sen? Qatoq olib ketyapman. Qaton qanaq qilasan? O'zim qilaman. Sigir ham sog'asanmi? Ha, sigir sog'aman. Uyimdagilar menga sigir olib berishga, men sigirni sog'ib, qarang, qatiq qilib magazinga topshiraman. Tushgan pulini bolalarimga ishlataman degandan keyin turmushga chiqqanini bildim. Barakalla qizim, isming nima dedim? Muhabbat deydi. Ota-onang ham qayna qaynatang ham rahmat dedim. Endi qarang, kelinlar bor. Bor kelinlar. Uyga mehr qo'yadi. Yo'dan bor qiladi. Supradi, sidiradi, hovliga gullar qo'yadi. Ertalab yo'dan bor qilib, ertalabki choyni tayyorlaydi. Salom beradi. O'sha qaynonasi qattiq gapirsa, sekingina kulib qo'ya qoladi. Endi narsani aytay sizlarga. Bir narsa borki, Qur'onda shu narsa yozib qo'yilibdi. O'qisin yaxshilab shu ish qilmayotgan kelin. Bir odam seni qattiq gapirsami, xafa qilsami, boshqa qilsa, sekingina kulib qo'ygin, mukofotini men senga beraman. Men seni sabring shunga sabring bilan men seni sinovdan o'tkazibman hozir degan gap. Endi mana yaqinda bir voqea bo'ldi. Juda yaxshi ikkita to'q oila, lekin o'ralgan. Turmush qilishdi. Turmush qilgandagi xuddi Muniraxon gaplari xuddi shu yerda qayta takrorlandi. Qarang. Bir hafta chiqmabdi kelin, ikki hafta, ikkinchi haftadan keyin qayinga kirganda, "Ha qizim, chiqib nima qilmaysizmi?" desa, "Men xojamga xizmat qilaman va kitobimni o'qiyman." Xo'jayinga xizmat qilamiz, kitob o'qirmish. Qayerdan chiqqan narsa bu?
xo'jayinni kim tug'ib berdi senga? Er yaxshi, onasi yomonmi, ota-onasi? Ertaga o'zing ham xuddi shu narsa bo'lasan. U 28 yosh bo'lib dunyoga kelmaganda? Albatta. Bo'lmasa chaqaloqligida olganda boqib ketayotgan edi. Ana unda biz marhamat deb aytgan bo'lardik. Endi qarang. Mana hozir ahamiyat qilsam, haqiqatan hamchi o'rtoqlar nima meni hozir qiynayotgan masala? Biz yoshligimizda kelinlar yoppasiga 5 ta chiqib ko'cha sipirishardi. Hozir qatta ko'rasiz 5 ta chiqayotganini. Menimcha o'sha kelinlarni ayayotgan qaynonalar ham aybdordi. Mana qarang, bitta narsani aytaman. Konfutsiy bir paytda bitta narsani aytib ketgan. Aytaman sizga, ey hukmdorim, qo'shni mamlakatga urush qilmaylik. Yo'qotamiz. Ma'naviyatni buzaylik, o'z-o'zidan tanazzulga uchraydi deydi. Bu ma'naviyat buzilishi emasmi? Shubhatgacha qilib kelayotgan kelinlar o'zini burchini unutvaptimi? Sipirmasa, hamma narsa tayyor bo'lsa. Muhabbat opa, mana kelinlar deyapsiz-da. Ular ham o'z-o'zidan shu yoshda tug'ilib qolmagan. Albatta. Ularga ham ta'lim, tarbiya bergan insonlarni ham ota-onasi bor. Onalar ham onalar. Ham bog'chadan boshlab bekorga yurt boshimiz bog'chadan qaytadan tarbiya beradigan gapni gapirmayaptilar. Shu paytdan ularga o'rgatish kerak. Bilasizmi, biz yoshligimizda maktabda mehnat darslari bo'lardi. Hozir endi bilmadim, yo'q menimcha. O'sha bilan shakllantirishardi bizani. Bizga ovqat qilishga, yigitlarga to'ratdi. Hozir ham bormi? Shuni shakllantirib borish kerak. Qizlarni miyasiga quyish kerak. Ey, mana shu menga qarang-di. Men bir kelinni bilaman. Uyga mehr qo'yib, uylar bir oddiy uy bo'lgan mehr qo'yib, o'zidan-o'zi gullayki boshqa qilib bir kun hali o'zimni o'sinimi kelini haqida gapiryapman. Bir kun 4-sin tuqqanda borsak, raddomdan telefon qilibdi. Oyijon, gullarimga suv qo'yib qo'ying. Endi zamonni qarangki, uyga mehr qo'ygan uchun hozir uyga borsangiz bir parkka o'xshaydi. Alloh shunchalik kechib qizdi. Inson qaqqa mehr qo'ysa o'sha tib bo'ladi. Bu birinchisi, ikkinchisi. Yana bitta gap eshitibmiz. Ajrimda ko'p bo'ldik qizim. Shunda 30% mashinaqanga masha o'ralib turib, yo biz mumkin emas. Qaysi domla yetib qo'ygan buni, qaysi otin yetib qo'ygan? Birdaniga yong'irda chiqqan qo'zi qorinda shunaqa ko'payib ketdi. Hay, nima deyapsiz qizim? Mamda qiling, munda qiling deymiz. Endi qarang, bitta tomoni bor. Sen bittasi aytadiki, ya'ni 5-6 kelli ham shu gapni gapirdi. Men sizni o'g'lingizning xotiniman. Men xizmatkor emasman deydi. Ey bolam, bitta narsani o'ylang. Kim o'zini o'yda xizmatkor? O'zingni o'yingku. Tozalab mehr qo'y, ertaga shu qayinni qaytadan keyin senga qolib turibdi-ku. Bu o'sha kelinni shu oilani a'zosi sifatida o'zini ko'ra olmaganligidan dalolat beradi. Men xizmat, yo sen oilani ichiga kir. Qayinni qaytadan ichiga kir. Ertaga baxt topasan, ertaga bola o'stiribsan. Rahmat, tashakkur bildiramiz. Shu o'rinda dasturimizga befarq bo'lmagan teletomoshabinlarimiz tomonidan SMS'lar ketma-ketligi taqdim etilyapti va biz ushbu vaziyat bilan ham sizni tanishtirib bormoqchimiz. Demak, mayli, kelinlar xizmat qiladi baribir. Ishsiz uyda o'tirishmaydi-yu, lekin ba'zi qaynonalar kelinlarni cho'ri qilib olishadi. Ayol kishiga og'irlik qiladigan ishlarni ham buyurishadi. Qaynonalarda ham gap bor, haddidan oshib ketishadi ba'zida degan fikrlarni yo'llashgan. Shunday holatlar ham bo'ladi, afsuski, guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganlardek, tanganing ikkala tomoni ham bor. O'sha yomon kelinlarni shakllanishiga sababchi bo'layotgan ba'zan yomon qaynonalar ham bor. Yuqorida bizga taqdim etilgan fikr xususida, shu bilan bir qatorda ovozli xabarni umumlashtirgan holda navbatdagi fikrlar ketma-ketligini taqdim etishingizni so'ragan bo'lardik. Abdulloh aka, assalomu alaykum. Studiyamizni xush ko'rdik. Psixologimiz. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Juda nozik masala endi hozir qarang, biz hozir ko'rsatuv mavzusini ko'rib, balki kelinda bir ayb yo'q, balki qurbondir deb o'ylab turgandik, mutlaqo teskari bo'lib chiqdi. Ruhshunos sifatida nima aytsa bo'ladi, kelin kibrga ketib qoptiladi endi ozgina, sal o'qimishli bo'lib qolgan bo'lsa kerak. Yana bitta taraf bor, bilasizmi, balki kuyovda ham bordir, balki shu kuyov shu kelinga qandaydir ichki ruxsat berib qo'ydimikan? Biz oxirgacha bilmaymiz-da, kuyov bilan kelinning orasidagi munosabat. Sevgi bilan turmush qurgandan keyin u ani bir-biriga jonni berib yuborishga tayyor bo'ladi-yu, lekin kelin bu holatda emas-da. Va kelin aniq biladiki, bu joyni yo'qotishdan qo'rqmaydi. Va kuyov uni qo'yib yubormasligini ham aniq biladi. O'shaning uchun juda o'ziga ishonchi baland ekan. Bitta tarafini aytsa, bumerang qaytar dunyo degan narsamiz bor. Hali kelin o'zi ham farzandli bo'lsa, Alloh ham farzand bersa, o'ziga ham xuddi shunaqa kelin keladi albatta.
buni inobatga olish kerak. Kelin ko'ryaptimi yo'q, bilmaymiz-ku, lekin o'sha Munira opaga bitta tavsiya qilmoqchi edim. Ayyor bir psixologik yo'l qilsalar bo'lmasmikin? Mayli, kelin san xizmat qilmayapsan, bo'pti endi hozir zamonaning zayliga ko'ra. Mayli, yana bitta xotin beraman de endi, deb sovchilik tadorigini ko'rib, tayyorgarlik yolg'onda kasim, u rostdan olib borib uylantiring deyotganmi yo'q? Yonlariga kimdir osinlar nima olib yuring endi, yana bitta kelin qidiramiz. To'g'rilarni qilibmi, 1-2 marta harakat qilsalar, kelinni quloqiga yetib borsa. Endi siz ish qilmayapsiz, siz o'qimishli ekansiz, ishlaydiganini olib kelaman endi. Mayli, siz bilan yashayversin bu yoqda, kundosh bo'ladi sizga. Deb ko'rsalar-chi. Ajoyib. Ajoyib taktika menimcha. Lekin mana shunday holatlar ham bor, Abdulla aka, to'g'ri, aniqa fikrlaringiz. Lekin mana shu holatga kelishiga kuyovlarni, ya'ni o'sha turmush o'rtoqlarini o'zi sababchi emasmi-ki? Chunki qilayotgan xizmatini, onaning ota-onasiga bo'lgan hurmatini baribir sezdiradi-ku kelin. Endi shuni aytaman-da, kelin ichida o'ziga ishonch juda kattaki, erim meni qo'yib yubormaydi baribir. Meni ko'proq sevadi onasiga nisbatan degan shunaqa eng katta ishonch bordi, ya'ni o'ziga inson sifatida bino qo'yib yuborgan qaysidir xossa xususiyatiga. Balki kuyov juda ham aqllisiz jonim deyorgan bo'lsa, men aqlli ekanmanni kitobga yopishib olgandir balki, yo juda ham go'zalsiz o'x mandaki xurliqosin topa olmaydi deb o'ziga shunaqa eng bino qo'yib yuborgan. Bu oddiy kibrga berilish bo'ladi psixologiyada, ego deymiz, xudbinlikki bir ancha yuqori darajalardan biridi. Hozir qaynona o'sha Munira aytayaptilar, bular sevishib turmush qurishdi, bir-birini juda ham yaxshi ko'rishadi, munosabatlari juda ham yaxshi deyaptilar. To'g'risi bu ayolning o'zlari ham mana shu munosabatni buzishga ko'zlari qiymayapti. Qaysidir gap chiqarsam yoki nimadir qilsam, farzandlarimni o'sha kelajakka ta'sir qilishi mumkin deb o'ylayaptilar. Lekin, masalan, turmush o'rtog'ini sevgan ayol, nahotki uning oila a'zolarini hurmat qilish yodidan chiqsa. Endi bilasmi, kibrga ketgan insonlarni juda ko'p ko'rdik. Huzurimizga keladi mijoz sifatida. Hurmatli mijoz, siz kibrdasiz desa hech qaysi mijoz tanomaydi. Tanomaydi, nima deb aytsam, menda kibr yo'q deydi. Menda kibr yo'q deganini o'zi kibrda turganini bu belgisi. Xos kelinga bu gaplarimiz ta'sir qiladimi, yo'qmi, uni bilmaymiz. Lekin Munira opa eshitayotgan bo'lsalar, Munira opani bo'yinlariga balki qo'yilgan vazifadir shu kelinni kibrini sindirish. Nima deb o'ylaysiz? Haqiqatdan o'g'illarga indomasalik kerak balki. Xos hayotini buzib qo'yman, ajrashib ketsa, men aybdorman. Balki harakatlar o'zi boshidanoq noto'g'ri ketgandir. Munira opa aytib o'tdilar, men choylarini hattoki xonalarigacha olib kirib berdim. Buni o'zi menimcha katta xato bo'lsa kerak. Kelin birinchi kelgan kunidanoq o'zi harakatini o'zi qilish kerak edi nazarimda. To'g'ri, lekin kelinni o'zida yo'q bu narsa. Buni masalan, bu meni sinayaptilar oyijon deb o'ylab, to'xtang oyijon, men qilaman deish kerak. Muhabbat opam to'pa to'g'ri aytibdi, necha yuz yillik qadriyatlar, an'analar, kelinlar hamma xizmatni qilish. Keyin bitta narsa, mayli, keling, ruhiyat tarafdan aytaylik. Ota-onaga munosabat, Allohga bo'ladigan munosabatni proyeksiyasi bu, albatta. O'sha xo'jayiningni hurmat qilsammi, shu xo'jayinni kim dunyoga keltirdi, o'sha ona-ku. Qana qilib xo'jayiningni hurmat qilsan deb onasini hurmat qilmayapsan? Elementar bir ishlarni bajarib, choy poyiga qarashib, issiq sovuqdan xabar olmayapsan. Bilmadim, bu kelin balki nima deydi, qandaydir ilmiy xodimdir balki, bir kattaroq aql egasidir. Chunki mana shunaqa mijozlar ko'rdim. Olam shu bu dissertatsiya yo'qlayotgandir. Bir aql mirza bo'lib ketadigan mijozlarni ko'rdim-da, o'zini uyida shunaqa ayollarni ko'rdim. Onasi choyini tayyorlab o'zini tuqqan onasi choylarini tayyorlab, ki qizim yeb ol, ichib ol, haligi hech narsa qilmas ekan. Ko'rib og'zim ochilib qoldi. Men qira almashib qolsinlar dedim. Ota-onam meni oldimga kelgan hayotimda muammolar bo'lyapti deb. Sen kimsan? Men aqlli ilmiy xodimman, institutda birinchilar qatoridanman. Aqlli pesh qo'y qilib, ustun qo'y qo'y. Men aqlliman, men ishga borib kelaman, ilmiy ish qilaman. Ana bizga namuna. Ona tipirchilar yuribdi bechara. Yo'q, bilsam onada ham aybdorlik hissi bor ekan, Munira opada ham balki bordir aybdorlik hissi. Bilmayman, oxirigacha surishtirish kerak bu. Ta'siri bo'ladi bu narsaning. Albatta, albatta. Tamara opa qaynonasiz-a? Bir og'iz gapiring. Qarang, erini juda chiroyli dastron qilib kutib olar ekan. Hamma narsa qilib. Eri ikkalasi choy ichar ekan. Ha, eri tili qani, yigiti tili qani? Ha, onam qalla. Onam o'tkazmaysanmi? Muhabbat opa, 2 oy bo'pti to'yga. Sevishganda nima bo'ladi? Ko'zi ko'r, quloqi kar bo'ladi. Asal oyi asal yiliga aylanyapti. Yigit o'shanchu
soqov gum bo'lish kerak. Ko'z ko'r quloq kar to'p. Tamara opa, mana siz qaynonasiz, to'g'rimi? Kelingiz bormi? Ha, albatta kelinlarim bor. A, mana shunaqa kelinlarning holatini qanaqa bir hazm qila oldingiz hozir? Umuman qaynona bo'lganingizda, mana shu qaynonaning o'rnida bo'lganingizda aytaylik, siz mana shu kelinning qaynonasisiz, qanday yo'l tutardingiz? Bularni endi Munira opa o'rinlarida bo'lganlarimda, men bo'lganimda, men agar o'sha farzandni onasini hurmat qilsa, o'sha kelin ham hurmat qiladi. Bu yerda ayb o'zlarida deb o'ylayapman. Chunki farzandiga tushuntirish kerak edi. Men olib kelyapman bolam, bir boshqa bir begonani olib kelyapman. Kuyov bolada gap ko'p-a? Albatta, albatta. Chunki ota-onani hurmat qilgan, albatta o'sha uni orqasidan kelgan kelin ham hurmat qiladi. Lekin e'tibor berib yaxshilab eshitadigan bo'lsa, gap so'zlardan qattiq qo'lgini qaynonaga o'xshaydi. Shunaqa o'xshaydi-da. Endi masalan, mana boshqa o'xshash boshqa, ha, uni amalga oshirish boshqa-da. Masalan. Endi faqat meni vazifam, men o'qiganman, men ilmliman, u bilan hech narsa o'zgarib qolmaydi. Ertaga farzandli bo'ladi, ularni ham oldiga qaytadigan. Masalan, hozirgi zamon juda ham yaxshi kelinlarga. Oldin bizlar davrimizda kelinlik davrlariga qaytdik. Kelinlik davrimizda endi yangi kelinlik paytingizda vazifalaringiz nimalardan iborat bo'lgan? 18 yoshda turmushga chiqqanman. 19-da birinchi farzandimni tuqqanman. Masalan, bizning davrimizda haligi aytadiku, mana shu domlada bo'lardi. Uchastkalarda bo'lmas, issiq suv, sovuq suv, masalan, kir mashina. Mana hozir hamma narsa mujassam. Masalan, o'sha qishloq joylarda ham borsangiz, issiq suv, sovuq suv tayyor, kir mashina tayyor. Shunda tiqasiz, shunda olasiz, ilib qo'yasiz. Lekin bizda davrimizda men o'zim 15 ta oilaga tushganman. Katta oilaga tushganman. Ha, 15 kishilik. 15 kishilik. Biz ertalab tongdan yarasha bo'lgan, to'g'rimi? Mehnat qilardik. Lekin o'sha mehnatimiz hali bizni so'ymaganda, bizni g'ayratimiz jo'shib ketadi. Tamara opa, mana bu kelinni masalan, qilmasa ozgina aybini aytamiz. Bo'lam, bizning davrimizda bunaqa bo'lgan, qilinglar. Bunaqa qilib yotmasin. Bu narsa hozir hamma sharoit bo'lgandan keyin qilish kerak-da. Mana hozir yuqorida Abdulla aka bumerang taktikasi haqida aytib o'tdilar, ya'ni qaytar dunyo masalasi. Kelinlaringiz o'zingizga o'xshaydimi? O'xshaydi, albatta. O'xshatib qo'ydim. O'rgatib qo'ydingiz. Sekin tushuntirib, kelinlarim yaxshi. Baraka topsin, ota-onasiga ham rahmat. Mana yuqorida 15 kishilik oila edi deb eslab o'tyapsiz, uni xizmati shunga yarasha bo'lgan. Albatta. Endi qarangki, mana shu vazifalarni kelinlar sidqidildan o'z oilasi uchun, oila a'zolari uchun qilayotgandek bajarishgan. Hozir nimada xato ketgan deb o'ylaysiz? Atigi bitta qaynonaning xizmatini, mana shu uy yumushlarini qila olmayotgan kelinlarga. Masalan, hozir xatolikni har qattan izlashim bo'ladi-da. Masalan, mana shu telefonlarda ham mana bir-biriga ko'rib, bir-biriga qarab, men mana bunaqa qilib yuribdi, men ham shunaqa qilib yura olaman, men ham shunaqa qila olaman. Qoya xabasa, demak. Albatta, shunaqa bo'lyapti-da. Hozir u tushuntirish ularga, masalan, sekin tushuntirsa bo'ladi. Endi tushirib turmasdan turib, birdan janjalni boshlab yuborsa, u katta janjalga aylanib ketadi. Shuning uchun qaynonalar ham sekin tushuntirish kerak. Qaynonalarni men aybsiz demayman. Masalan, bizda kattalarda ham bor. Lekin bizning tajribamiz katta ularga nisbatan. O'shaning uchun biz to'g'ri tushuntirishga harakat qilishimiz kerak. Rahmat fikrlar uchun. Ko'pgina filmlarda o'sha salbiy qahramon, ya'niki beshafqat qaynona rolini qoyilmaqom ijro etadigan bir ijodkorimiz bugun studiyamizdalar. Bonu taxallusi bilan ijod qiladilar. Bonu opa, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni mana shu rollaringizdan ko'pchilik shunaqa haqiqatdan ham bir zolim qaynona deb tasavvur qiladi. Men ham shunaqa deb tasavvur qilaman. Hozir endi so'zlaringizdan buni balki boshqacha bir sifatini bizga taqdim etarsiz. Aslida qanday o'g'lingiz bor? Uylantirgansiz, a? Ha. Qanaqa qaynonasiz? Men salbiy bilan tanilganman, no ijobiylar ham albatta o'ynayman. Lekin shunaqa ko'ringanim, ko'rinishim ham shunaqa bo'lgani bilan men juda ham mehribon deb, men 200% o'zimga yaxshi qaynona deb baho bera olaman. Keliningiz ham shunaqa fikrdamikinlar? Bilmadim. Men u uchun javob bera olmayman. Lekin aytadi. 200 ni tagida nimalar bor? Siz zo'r onasiz dedi-yu, lekin men bilmayman, chunki uni ichiga men kira olmayman. No, harakat qilaman, o'shani og'zidan chiqqanini tushundinglar, nima desa shuni qilishga harakat qilaman. Uchi, ya'ni keliningiz sizni ham og'zingizdan chiqqanini muhayyo qiladilarmi?
خان خلاده خلاده قمید ماست خلاده بز اخل ایناق اکیتا نوارم بار بیتی بیتی اغلم بار جدیم ایناقمزه بزگی خمان خواست گلده کب باشقه آدم لنه کبنچه قینانه کلیله بربرگی اوشایده دیشده کلینگیز خمسزگی اوشگین یای چابداز دیلیک یا کی دنگل شنقه کلم بله؟ کورنش اوخشیده من قزم ده بویلش کن کب لیکن اون اقامست جدیم ملایم جدیم شرنسوز من یقارده بس مراجعت نتیجه دیده بانا با وضعیت برازگینا آغر این دیلیک سیز شک کلن نه قینان است سیز قنده یول تتردیز تورس نیتسم خواز من من یه میکروفون بیارم من چقدر بیکار قلدیله از اصلا نگه؟ من خواست گمپر یامان لب خویسم چه کن باز یامان ده اکتریس دیشد یا بارن ایتین بزگی بشه بار فکرینگیز قزد خوب ادم کتر آمید ایتین ایشتم از گمپ چقدر ده بار گمپ گمپر لردن خب قیننله هم یامان قیننله بار خب بیت یامانگه بیت یخش بوسه چه چکش پیتره کن حیات ده من جدو کب اعتبار بیردم ده یامان قیننه بگن سریس چه اوشه قز اوشه آیله ده قالش که اینتلر اکن نمگه من بلمدم یخش گپرگن سریس چه قولیزگی کترسیز باشیزگی چکش که حرکت قلر کن حاضرگی وضعیت ده قنده باش که چکن؟ حاضرگی وضعیت ده کنیش نه باش که چکن نمسه او نمگه اوز قیننه بر خبته آقت داشید نمه کسل ما او کلن کسل ما کلن کسل باسه من چونشون مون کن مالی کلنم کسل و قبط آقتن بیریدم یعنی کلن، یعنی آیله یا خوشدش که یلده بیر نمه خب کلن یاد تو آلم آقتی بیار چکه یل میدم قیناده ده خطا اوت گنه دیمه کنیش ده خطا اوت گن قولگه کتر باشه که چکر گندن که من سنگه دیگنی که چه رسله یو من نسه قوات ده و توره بو بار نرسه آدم اتابلن ماما خوانه آتانس بومگن اوشان شوالش گن خاضر سن کمسن ماما خواه بلن اینکه آدم اتانه از اینگه تین لشترسن کمسن کلنسن خز باب کلدین یگرمه ایل اون اینی که دیشگن موسین برومر قینه تینی که دیشیسن کب منه کچرسنو اینده دامله لیم من بلمدم اولید مجلس بولدم یوم مروزالده گپرب خوشگم من بلمم منرسن ده کلن آتانه گه قیننه قینه تسته گه قرمسی هم بولده وزیفه هست مست دیگه گه بگم بونرسه اوشه ترقب گیتده ده کلله اوشه والشته بو گبته کلله جوده خطه اوشه والو خاضر بلاسمه یتم لخنه قد تقلیاتب ده یتم بالله جوده هم کبته اجرشتلر کبایب گیتده بونین آقابته ده مخصوصه اجرشت اجرشته بو یتم باله بولده دیگه نمه یعنی دولتمز نمه قبیروات ده سال سرشترمستم مایل یامان ایر باردر ما خمانی هم داد کنم یو یامان ایر باردر طوله میدیگان بالاستن باق میدیگان نو یخش ایر لی مثال چون بگنده نو یامان کلم بول چکت کت کن علیمیت دی بیچاره کیو علیمیت آبیات بده اجرشمستن اینسا بارم بالارن باقیات بده بالارن باقی بیات بده ده کسل باسی هم تلفن قلده اناسه که کرید تلفن قلده کیم و بامسه تلفن قلده یتیم بار ما کتکن کنی نه آنه اینی که ده آنه تومی یا آنه سن آب کرواگنده و یگه ای باقسم بامسم آتانالرنی هم عیب بار بو یرده آتانالرن جده کات ده عیب بار آها آیله گه نبارد ایت شکره بزه من سمکم کتر بارسم اویم گه اونم خورخ که تردله دی نمیستم که ایمالن که قزم دم وای ابالرم کیمه دردم آنالر دیم گفت کب اصده ده خورخ که تردله که اجرش کل دم شان اسمه نیت چی مده منه نو اینده بو خیات ده بولده سینم هم سینم هم ارب انا قلش کنده نمیستم گفت کنیم هستید آبارب آتم آبارب تشگله هر قدر وزیده هم مراسه ایمه داره کلیب ایر بگنن که او رد قزم دب او بارب خویب که گنن من بختلی بولب جودی هم بختلی بولب یه شبیه یخشلی که بود آیله ده بو نرسه بولده بانا پا بیت سوالمز بار
qaynona kelin o'rtasidagi munosabatlarni to'g'ri yo'lga qo'yish uchun kelin qaynonani fe'l-atvorini nimalar talabi bor, uni o'rganib olishi uchun va aksi, qaynona kelinni o'rganib olishi uchun to'ydan keyin o'zaro suhbatlashib olish kerakmi? Sizda shunday bo'lganmi? Endi suhbatlashib o'tirmaydi-yu, bu narsa hayotiy ketaveradi. Yo'l-yo'lakay demoqchisiz. Har kuni o'rganib boraveradi bir-birini. Vek живи, vek учись deb. Biz ham haligacha o'rganamiz. Misol uchun deb bir narsani xato qilib qo'ysak, keyingal qo'y mana shuni qilmay xato qiluvdim deymiz. Lekin mana qaynonalar ham qizim mana ovqatni mana bunaqa qiladi. Mayli, o'rganib kelmagan bo'lsa ham mana bunaqa qilish kerak, mana bunaqa qilish kerak. Antiq to'miya kechirasizlar, men bilmayman. Bor shunaqa. Xafa bo'lsanglar ham, bo'lmasanglar ham. Men mana ekranga qarab aytaman, qizlarni o'stirayotgan to'miya ba'zilar bor, ba'zi birlari juda ham aqlli qilib o'stirayotgan qizlarni ham qaynanani, qaynatani duosini olgan duotganlar ham bor. No, men shunaqalarga guvoh bo'ldim. Ajrashib ketdi, ha, 9 oy gapi bor-da o'zi onalar. 9 oy qonimda siqqan dalish bu yoqda sig'adi. Anta bolla qolib ketdi, yetim bo'lib, kelinglar, nima bo'ldi? Mayli, yoshlar urushadi, talashadi. Hamma yoqda bor narsa bu narsa. Etmaydiki, qizim, borib yashagin, qani ko'rgan. Agar dalish bo'lavermasa, keyin majbur ajratsa bo'ladi. Nima? Bitta qaynana, bitta o'g'il. Men o'zim guvohi bo'lganman. Hech kim yo'q, qaynagachi yo'q, qaynsingil, aka uka yo'q-da, ikkita bolasi bor. Ajrash ozgina gapiga ana qaynanasiga sakrashni boshlagan. Nimaga siz ishlamaysiz? Nimaga uyda ish qilmaysiz deb. Qaynanagami? Qaynana vaholanki ishlaydi ertalabdan kechgacha. Nimaga siz ishlamaysiz? Nima haqqingiz bor? Boshqalarni anaqasi yordam beradi-yu. Masalada urushib qolishgan. Ketgandan keyin baribir qaynana anaqa borgan. Onani gapirayotgan gapini qarang, bitta kosangizni o'zingiz yub qo'yolmaysizmi deb qaynanasiga gapirgan. Demak, qaynanasiga. Xo'p, nima yo'l tutilsa to'g'ri bo'lardi shu vaziyatda. Shu gap noto'g'ri-da. Yo aytish kerak-da. Xo'p, bitta yo'q, qaynaning mashin duosini olgin. Kim aytish kerak? Qizi onasi aytish kerak. Mashindan mana buzilib ketdi-da, men oilani bilaman-da. Ajrashib ketyapti uje-da. Bu kabi misollar juda ham ko'p. Taqdim etgan misolingiz uchun rahmat. Hozir bizda qisqa fursatli reklama bor, o'tkazib olamiz, undan keyin yana bahslarga qaytsak bo'ladi. Azizlar, Toshkent telekanalida jonli efirni tomosha qilyapsiz. Gap chiqdi tokshousi va bugungi mavzuyimiz kelinlarning vazifalari nimalardan iborat. Marhamat, kelinlar, sizni qiynayotgan muammolar bo'lsa yoxud qaynonalarimizda e'tirozlar bo'lsa, Telegram raqamlarimiz ekranlaringizda ko'rsatilgan, to'g'ridan-to'g'ri fikrlarni yuborish imkoniyati sizda mavjud. Va bu raqamlar mavjudligini inobatga olgan holda teletomoshabinlarimiz tomonidan ma'lum bir SMS'lar ketma-ketligi taqdim etilyapti, tanishib boramiz. Assalomu alaykum, gap chiqdi ko'rsatuvining ijodkorlari debdilar. Va alaykum assalom. Bu kelin juda ham xavfli. Bugun qaynona yu qaynotasini xizmatini qilishdan qochadi. Sababi eri uni yonini bosishga ishonadi. O'z vaqtida biror chora ko'rilmasa, bu kelin o'g'lini ota-onasini o'zaro qarshi qo'yadi degan fikrlarni bildirganlar. Yana bir muxlisimiz, assalomu alaykum, gap chiqdi ko'rsatuvining boshlovchilari Umidaxon, Rustambek va ekspertlar. Yaxshimisizlar? Bugungi mavzu juda ham dolzarb va nozik. O'z fikrimni bildirmoqchi edim. Kelinlik vazifalari qiz bolaga yoshligidan berilib borishi kerak deb o'ylayman, debdilar. Rahmat sizga, mana shunaqa fikrlaydigan insonlarimiz ham bor. Bilamizki, mehnat insonni ulug'laydi, o'ldirmaydi. Mehnat bilan hech kim o'lib qolmaydi. Kelin o'z nomi bilan kelindir. Birinchi navbatda qaynona va qaynotani hurmat qilishi shart. Buyurgan ishlarini o'z vaqtida bajarishi xob bo'ladi. Kechiring kabi sehrli so'zlarni ishlatishi kerak. Ana o'shandagina obro' e'tibor topadi. Axir aytishadi-ku, qaynona qaynotaniki o'q deb. Qahramonimizning kelinlarga esa Allohim insof bersin deyman. Bizning gaplarimiz umuman befoyda. Buni qaytar dunyo deydilar. Axir kelin ham farzandlarini bir kun voyaga yetkazsa, unga ham qaytishi mumkin degan umid qilamizki, sizning gaplaringiz befoyda emas, chunki har bir taqdim etilayotgan fikr gap chiqdida o'rinli va
bizni tomosha qilayotganlar o'rinli xulosalarni chiqarishadi. Bizda kengasimiz bor. Assalomu alaykum boshlovchilar, sizga malangali salom. Har kuni ko'rib boraman dasturingizni. Yaxshi mavzu tanlangan, uzr so'rayman. Qush uyasida ko'rganini qiladi deyishadi. Balkim o'zini oyisi shunaqa bo'lgandir degan fikrni taqdim etganlar. Ha, demak, yana bir muxlisimizdan bizga nihoyatda bir og'riqli SMS yetib kelibdi. Men Munira opadan ham battar ahvoldaman, debdilar. Oxirini bayon qilmaganlar. Menimcha chindan ham ahvollari bemalol bizga yuborsangiz bo'ladi. Keyingi dasturlarda aynan mavzu sizning iltimosingizga ko'ra tanlanishi ham mumkin. Hattoki hozir ham ulgurishimiz mumkin. Halima opa, aynan sizni nimalar qiynaydi? Ya'ni Munirahondan ham battarman deya fikr yuritishingizga nima sabab bo'lgan? Ya'ni siz keliningizdan qanday aziyat chekkansiz yoki bo'lmasam ismingizni sir tutgan holda buni taqdim etish imkoniyatiga egasiz, hurmatli teletomoshabinlar. Yana bir muxlisimizdan yetib keldi SMS. Assalomu alaykum, gap chiqdi ijodkorlar. Juda yaxshi mavzu tanlabsizlar. Bizning oilada ham xuddi shu muammo bor. Yangam ham shunaqa kelin. Yosh kelin vaqtida ham shunday edi. Hozir 3 farzandi bor. Xola ham shunday. Uydagi hamma ishni onam va men qilaman. Tubdan aql bo'lmasa, turtgan aql bo'lmaydi, debdilar. Oilada hamma o'z o'rnini bilsa, muammolar bo'lmasdi, degan fikrlarni yuborganlar. Yana bir SMS yetib kelgan. Assalomu alaykum, gap chiqdi ijodkorlari. Men maslahat beruvchilar, hamma gap Munira opani o'g'illarida. Ham ay bor, degan fikrni bildirganlar. Sevishib turmush qurishgan, dedilar. Sevishgan bo'lsa shu o'g'illari kelinlari bilan uchrashib yurgan paytlari kelinga o'rgatib qo'ymasmidi? Nimalar kerak, nima kerakmas aytsa bo'lmasmidi deb. Oilani an'analarini baribir shu suhbatlashadi yoshlar, bir-birini o'rganishadi. Shu paytda nahotki ota-onasini hurmat qilishini o'sha o'g'il. Aynan o'sha ota-onamni hurmatini joyiga qo'yasan degan talabni o'g'il qo'yish kerak edi degan fikrni bildirganlar. Albatta, bu aniq. Chunki kelinlar qancha erkinlik berilsa, shuni yaxshi ko'rishadi, to'g'risi. Masalan, bizda ham shunday. Ozgina erkin qo'yib qo'ysa, xohlagan ishimizni qilgimiz keladi. Buni barchasini erlar nazorat qilib turishi kerak. O'g'illari bo'lmasa kerak, u opani to'g'risi. Kechirasiz, shu tipdagi narsaga e'tibor qaratinglar, mana yigitlar shu yerda turishibdi. Har qanaqa yigit o'ylanishdan oldin bu gapni gapiradi. Albatta. Quloqiga quyadi. A kelgandan keyin uni eplamasa u bola bechiraga ham qiyin, hozir bolalarga qiyin bo'lib qoldi lekin. Nimaga bola bechara deysiz? Bola bechara deyman. Chunki u qanaqa qilib darotar to'y bo'lguncha hamma narsa haydavorsin kerak bo'lsa. Haydamasdan ham oldin ketib qolyapti hoz qizlar. Qizlar ketib qolishdan qo'rqayotgan yo'q. Ha, deb bo'lsin. Agar xizmat qilmasa. Nega ular yo'qotishdan qo'rqmayapti? Shu savol. Yo'qotishdan qo'rq, mana qarang. Yo'qotishdan qo'rqmayapti. Ularga faqat erga tegib olish. To'y qiladi, erga tegib oladi, bo'ldi. Undan keyingi hayot qiziq emasmi? Ketdi, chet elga ketgisi keladi, bo'ldi. Hayot bo'lmadimi? Chet elda yurgisi keladi, Turkiya deydimi, boshqa deb tiqilayotibdi. Yo'q, nima uchun oddiy holga aylanib boryapti bugungi kunda? Oddiy holga aylanib qoldi. Ota-onalar uyatsiz bo'lib ketgan. Mikrofonga. Ayrimlari, yana bir qaytarib aytaman, uyatsiz bo'lib ketgan. Farqi yo'q ularga, qizi ajrashadim, ajr qo'yur. Ha, bo'lmadimi? Bo'ldi, kerak emas. Men sen erga beraman. Kimga berasan? Bitta bolasi bilan, ikkita bolasi bilan. Qizlarga er yo'q u. O'ynash qilib berishim mumkin. Gapi ochig'ini gapirish. Voy bo'lsa tev olishyapti. Xuddi shuni nazarda tutib yomon qaynanalar ham bor. Men yana bir marta qaytarib aytaman. Yomon titkili yuradiganlar ham bor. Ana o'shalarni haqiqatdan rahm qilsa bo'ladi. Ana kelinlarga. Kelinlarga. Qancha harakat qilsa ham shu yomon qaynini titkilib yuradi. Shaxsan men o'zim ko'rsatganman shunaqa rollarni. Bizda yana bir ovozli murojaat bor. Keling, ularni ham tinglasak-da, keyin fikrlarini davom ettirsak. Marhamat. Eshitamiz. Marhamat. Demak, muxlislardan yana ovozli xabar bor, uni eshitamiz va uyasida ko'rganini qiladi deyishadi. Balkim kelinni onasi shunday ishlar qilgandir. Lekin menimcha bu yerda hech qanday qaynonani aybi yo'q. Bu kelinni onasi gapirish kerak qiziga. Aytish kerak, agar turmush o'rtog'ini sevsa, onasini ham hurmatini qilib ishlarini qilish kerak edi. Endi u balkim qaynona ham yaxshi bo'lsin, mana shu uyga o'rgansin deb har kuni ertalab osh ovqatini olib kirib berayotgandir. Yaxshi gapirayotgandir, lekin bu yerda qaynonaning hech qanaqa aybi yo'q.
kelinni onasi gapirishi kerak deb o'ylayman. Hammaga rahmat. Kelinni onasiga kimdir aytish kerak-ku, qizlarning mana shunaqa hunarlarini. Kelinni onasini javoblaridan ham ma'lum. Hattoki qaynona Munira opa aytdim ham deyaptilar-ku. Aytgan taqdirlarida ham ularning javobi qanday bo'lgan? Yo uyda uncha-muncha qilardi. Nima u uncha-muncha? Eshitmaydi, eshitmaydi. Hozirgi bir. Nega uncha-muncha qilish kerak? Keling, studiyamizda bir varakayga ikkita kelin tushirib, bugungi kunda mahallada ham e'tirofga, e'tiborga ega bo'lgan qaynonalarimiz Dilafruz opa ishtirok etyaptilar. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush ko'rdik. Adashmasam, qo'sh keliningiz bor ekan. Ular yumushlarni boshlagan payti, sizni ularga taqdim etadigan vazifangiz qanday bo'ladi? Ular bilan qanday taktikalarni qo'llaysiz? Keling endi, mahorat darsidan bahramand bo'laylik. Yo'q, taktikamiz yo'q. Ertalab o'zlari vaqtli turib, o'zlari bilib-bilib ishlarni qilishadi. Mikrofonni yaqinroq ushlasangiz. O'zlari bilib-bilib ishlarni qilishadi. U sen qilding, sen turding, unaqa nima bo'lmaydi. Ikkalasi baravar tursa, bittasida ikkita farzandi bor, ketma-ket dunyoga keldi. Unisi endi yosh bolasi bor, qiynaladi, vaqtida uxlaydi, vaqtida uxlamaydi, uni kattasi tushunadi, bar bir-birini nimasini yopadi. Yopadi, harakat qilishadi. Osonsinga tosh otadi deyishadi. Yo, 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 yo. Bir-biringa hurmating yo'qolmasin deyman. Mana o'sinlar qancha opa singilday bo'lsa, aka-ukalar bir-biridan nima bo'lib ketmaydi. Mana shu ahillikni kim ta'minlaydi oilada mana? O'g'illaringizmi, o'zingiz nazorat qilasizmi? Men o'zim nazorat qilaman buni. Nimalarga e'tibor qaratasiz shu payt? Mana misol aql bo'linglar, mana bir-biringizlar bilan gap talashib qolmanglar, yo bir ana qilinglar. Bir nima bo'lsa ham, bir harakating bo'lsa ham, nima kerak bo'lsa, birinchi bo'lib men bilishim kerak. Men bilib, keyin o'sha maslahatlashib, o'sha keyin harakatimizni qilamiz. Lekin mana shu tavsiya va so'zlarni olgan kelin oladi. Hammasi ham qabul qilmaydi bu gaplarni. O'qigan boshqa, uqqan boshqa. Bu hayot davomida inson o'rganib, nima qilib tajriba almashib boraveradi. Biz ham misol o'zimiz ham kelin bo'lganmiz, boshqa bo'lganmiz, keldik-ketdimiz bo'lgan, mehnatimiz bo'lgan, o'zimizga yarasha hammamiz ham nimamiz bo'lgan. Endi mana hozir shuncha sharoit qilib, shuncha nima qilsang, uni qadriga yetadiganlar bor. Qadriga yetmaydiganlar bor. Endi mana misol uni ota-onasini bergan tarbiyasi boshqa. Mana bu yerga kelin bo'lib tushgan uydagi xonadondagi tarbiya boshqa bo'ladi. Yangi uydagi qonun-qoidalarni qabul qilishni istamagan kelinga qanday yo'l tutish kerak deb o'ylaysiz? Istamagan kelinni mana sekin-sekin, mana baribir osov otdi ham, baribir jilovlash uchun silab sipalab yo'llash kerak-ku. Ana o'shanaqa narsa bor-da, hammasiga kelib chiqqan taqdirda ham mana o'g'ilga yaxshi tarbiya berish kerak onalar. Onalar ham qizlar o'zini uyida qancha tarbiya olsa, mana o'g'il farzand o'stirgan onalar o'zi shu darajada mehr berish kerak-ki farzandga. Farzand o'sha mehrini qaytarish uchun. Uylanayotgan farzand, men ota-onamdan shuncha mehr olib katta bo'ldim. Mana shularni xizmatini qil, mana shularni rozi qil, mana shu yoshga yetdim men. Shularni xizmatini qilasan, men roziman deyish kerak-da. Mana misol hozir bu yerda bo'layotgan gaplar, men anu nima qonim qaynab ketadi. Lekin o'zimni tinchlantirishga harakat qilaman-da. Qonim qaynab, o'sha aniga mana bu domlalar gapirgan kitobni o'qigan, men unaqa narsalarni tushunmayman. O'zim ja unaqa oliy ma'lumotli bo'lmasam ham, lekin bu narsani hazm qilaman. Lekin hayot kitobini yaxshi tushunamading. Dilfuz opa, mana masalan, yosh kattalar tarafidan yoshlarga tanbeh beriladi. Kerak o'rinda uni yoshlar oddiy, normal holat deb qabul qilishi kerak. Shunday vaziyatlar bo'lsa, aytaylik, keliningizni koyayotgan paytingizda o'g'lingiz ko'rsa bu vaziyatni, unga aralashadilarmi? Yo'q. O'zingizga qo'yib beradi. Men o'zimga qo'yib beradi. Men tirik ekanman, men hayotman, men o'zim xo'jayimman bularga. Qatga borsa, nima qilsa, mendan ruxsat so'raydi. Keyin o'sha erlariga aytadi. Bizni oyijonlar ruxsat olganmiz. Shunaqa deyishadi. Agar misol mendan beruxsat qiladigan bo'lsa, o'g'illarim albatta koyiydi. Lekin so'ktirmayman, urdirmayman. Mana shunday oiladagi mana shunaqa tartibni o'rnatish uchun albatta ma'lum bir muddat kerak bo'ladi. Boshda sizda ham qiyinchiliklar bo'lgandir. Bo'ladi, mana misol o'zimizni qanday qilib o'rgatdingiz masalan? Ikkalasi bir xil xarakterga ega emas-ku baribir. Yo'q, yo'q. Kattasi juda og'ir vazmi, juda. Kichkinasi endi sal nimaroqu, tetikroqu, baribir ikkalasi murosa qilishga harakat qil. Murosa qillaring, majbursanlar. Majbursanlar, chunki nazorat qilib turasiz. Nazoratda bo'lsangiz baribir bular hali yosh.
hayotga tayyor emas bular. O'sha paytda bizning davrimizda 18-19 yoshda bo'ldi, keldimi? Bo'ldi, bizga yoqqan, hammaga yoqqan bo'ldi, ketvaraver. Yo'q, unaqa emas hozir. Bir-biriga ma'qul keladi, boshqa qiladi. U ertaga hozirgi yoshlar hayotga tayyor emas. Mana biz o'zimiz ham kelin bo'lganmiz. Xato kimda? Xato hozir o'g'il o'stirganda ham, qiz o'stirganda ham. Ikki tomonlama farzand o'stirishda xatolik bo'lgan. Mana birga nima maslahat berasiz? Hijob o'riydi mana, ro'mol o'riydi. Namozxon hijobli ayollar mana qizlar ostona xatlab chiqmaslik kerak, pardan orqasida o'tirishga qatta sevishadi ular. Mana ko'chada ko'p ko'raman. Mana ochiqcha yurganlardan ko'ra ro'mol o'raganlar mana bunaqa bir-birini pinjiga kirib o'tiradi, ko'raman buni. Nima bor? O'rayapsanmi? Kitobingni yaxshi o'tir o'sha yerda. Nima bu yerga bo'lgan nima maslahat berasiz? Nima yo'l tutsinlar hozirgi? Mana endi hozir iloji boricha o'g'ilmi, qaynonami bilmayman. Qanaqadir bir harakat bilan, yaxshi nima bilan, yo'l-yo'rig'i bilan tushuntirib chiqarib olish kerak-da, o'sha nimaga tayyorlash kerak. Munira opa menimcha o'g'illar bilan gaplashib olish kerak-ov. Ana o'shanisi to'g'riroq bo'ladi-da, kelining yomon bo'lsa o'g'lingdan ko'r, kuyoving yomon bo'lsa qizingdan ko'r deb bekorga aytilmagan bu. Rahmat fikrlar uchun. Men juda ham qo'shilaman bular fikrlariga. Bitta fikringiz menga juda ham yoqdi. Mana hayotda hamma narsani o'rganadi deyaptilar. Ahamiyat qiling. Zo'r bog'bon bor. Daraxt keraksiz shoxlarini butab tashlaydi. Qaynanan har biti bergan tanbehini ertaga u kelin tuzatsa, munisini tuzatsa, munisini tuzatsa, kelajakda shunaqangi beka bo'ladiki, hamma unga havas keladi. Keyingi avlodni ham shu taqlidda o'stiradi. O'shaning uchun hozir juda ham qadriyatlarimiz uchun juda qattiq turishimiz kerak. Ilgariga kelinlarning xizmatini qaytarish kerak hozir. Hammasini, hozir hammasi yer chopib, non yopib boshqa qilayotgan yo'q. Oddiy o'zini lekin qila olarmikin? Avvalgi kelinlar vazifasini bugungi kun kelinlari qila olarmikin? Hech bo'lmasa yarmini qilsin, vijdonan burchini anglasin, huquqini keyin biladi. Mani fikrim shuni. Mana shu o'rinda hozir kichkina qizimizni hozir ko'zlari pirpirab turibdi-da, u kelinlik shunaqa qiyinmikin? Qo'rqib qolganlar menimcha. Sizning fikrlaringiz qanaqa, yosh jurnalistlar? Kelin bo'lishdan qo'rqib qoldingiz-a menimcha? Ha, qo'rqib qoldim, to'g'risini aytsam. Ehtiyot bo'ling-da endi. Kelinlik deyilganda oldinlari biz teng qizlar, yosh qizlar shu erga tekkandan so'ng ota-ona xizmatini qilish, ertalabda hovli supurish, suv sepish degan narsalar tushunardik. Hozir esa shu ishlash. O'shalarga siz ham havas qilasiz-ku, to'g'rimi? Yo'q. Unaqa hisoblamaysizmi? Yo'q. Dugonalarim lekin aytsa, masalan, erkin o'zingiz, turmush o'rtog'ingiz bilan masalan, alohida yashashni hozir orzu qilishadi kelinlarimiz. Darrov kelin bo'lib tushgan. U afzalligi nimada? Miyasini zaharlaydiganlar ko'p. Aha. Sizchi orzu qilmaysizmi buni? Voy, nima qilasan? Mazza qilib yurmaysanmi? Aytishadi, lekin dugonalarim rosa aytishadi, nima qilasan deb. Mana hozir ayblar haqida gap ketar ekan. Qizlarni ota-onasi haqida ham o'z-o'zidan fikrlar yuritilyapti. Umuman yosh qizlarimiz uyida qanday tayyorgarlik ko'rish kerak deb hisoblaysiz? Umuman sizlarda, siz tengi qizlarda qanday tayyorgarlik deb bo'lyapti o'zi kelinlik? Ota-onangiz aytishadimi? Kelin bo'lganingda mana qanday xizmatlar qilasan deb. Ota-onam bizga juda qattiq turishadi. Aha. Ayniqsa dadam. Sen men yuzimsan deydi. Ertaga birovni uyga borganda qizim meni uyaltirib qo'ymagin deydi. Keyin oyjonimga aytadilar. Sen qizlaring o'rnak bo'lishing kerak. Hozir qizlaring sendan ko'rganini qiladi. Shuning uchun oyjonimizga hammasini aytadilar. Xo'p, uyaltirib qo'ymaslik uchun nimalarga ahamiyat qaratishing kerak deb hisoblaydilar ular. Har taraflama. Uy ishlari deysizmi, yurish-turish, o'qish, har taraflama aytishadi. Ba'zi bir kelinlarimiz o'ylashadiki, o'sha boshida qaynonamga yaxshi xizmat qilsam, oyoqlarini ostida bo'lsam, keyinchalik meni bosib sindirib qo'yadilar degan fikrda ham bo'ladilar. Sizda bunaqa bo'lmaydimi? Yo'q, birinchi taassurot hamma narsani hal qiladi deyishadi. Shuning uchun baribir endi kelin bo'ldi, endi shu uy meniki deb o'tirib olish sal noqulay. Albatta qiz o'zida bo'lishi kerak birinchi navbatda. Farosat bo'lishi kerak asosan. Asal qizim to'ppa-to'g'ri. Qizi o'zida bo'lishi kerak. Qizi o'zida bo'lishi kerak. Turmush o'rtog'ining ota-onasi, ular ham turmush o'rtog'i hisoblanadi-ku, to'g'rimi? O'g'illarini yaxshi ko'rib olibdi. Endi ota-onasi xizmatlik xonalariga olib kirib beribdi, qizim deb ko'ribdi. Endi to'qlikka sho'xlik. To'qlikka sho'xlik. To'qlikka sho'xlik. Chindan ham asosiysi, o'sha siz aytgandek,
turmush o'rtog'ini ota-onalarini ota-onam deb qabul qilishda gap. Agarda chin ma'noda haqiqisiga qabul qilsa, uni xizmat deb emas, shunchaki uy yumushlari, yaqinlariga ko'mak, o'zlari uchun xizmat deb qabul qilish kerak kelin aslida uy yumushlari. Albatta, albatta. Shundagina o'sha xonadonga singib ketadi. Shundagina o'sha yaqinlar uni yaqiniga aylanadi. Bizda ovozli murojaat bor, muhim bo'lgan. Aynan dinimizda kelinlarning vazifalari to'g'risida nima deyilgan? Bugun studiyamizda Rustamxon aka, islomshunosimiz bo'lishlari kerak edi. Afsuski, ular hozir uzoq safarda ekanlar, lekin befarq emaslar bizga video murojaat yo'llaganlar yoxud ovozli murojaatmidi? Ovozli murojaat yo'llaganlar, marhamat, eshitamiz. Marhamat. Orzu istaklar bilan, niyatlar bilan nima qildi? Kelin qilib chirib kelindi. Endi albatta xo'jayinni hurmat qiladigan bu kelin, xo'jayinni ota-onasi bo'lgan. Kelin uchun ma'naviy qaynona bo'lgan qaynonani hurmat qilishligi boshga ko'tarishligi lozim va lobiddir. Tafakkur qilib ko'raylik. Xo'p, xo'jayinni, ya'ni erini hurmat qiladigan kelin nima uchun uni jigarbandlari bo'lgan, uni uchun xo'jayini uchun eng mukarram bo'lgan, yorug' olamda eng yaqinlari bo'lgan ota va onasini hurmat qilmasligi lozim. Nima uchun? Albatta, xo'jayinini hurmatiga, sevgisiga musharraf bo'lishligi uchun u kelin qaynona, qaynotasini birinchi galda hurmat qilishligi lozim bo'ladi. Aholanki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kattalarga hurmat, kichiklarga izzat ko'rsatmaydiganlar bizdan mastir dedilar. Rasululloh bizdan mast degan ummatga ikki dunyo xorligi bo'ladi. Bu demak kim? O'z-o'zidan qaynona qaynota kelin tarafidan eng yuqori hurmatga qilinishligi lozim bo'lgan zotlardir. Ota-bobolarimizda bir gap bor. Gulni sevgan tikonini izozlaydi deyishadi. Xo'p, xo'jayinimiz gul bo'ladigan bo'lsa, albatta uni biz nazdimizda tikon deb o'ylaydiganimiz yaqinlarini nima uchun izoz qilmasligimiz kerak? Demakki, xo'jayinni hurmatiga musharraf bo'lmoq uchun uni yaqinlarini sevmoqligimiz, ardoqlamoqligimiz lozim va lobit bo'ladi. Xo'p, bitta gapki, endi haqiqatda kelin hamma narsa bu xo'jayinni hamma narsasi bilan meni o'zimniki degan holatlar bo'lishi mumkin. U holatga harakat qilib xo'jayini bilan onasi o'rtasida sovuqchilik tushirib qo'ymasligi lozim. Muhtaram kelinlarimizga aytamizki, muhtaram kelinlar, o'zingizni huzur halovatingizni deb eringizni onasidan yuz o'girishga majbur qilmang. Sababiyati kim? Sizni tantiqligingiz va izzat-talatligingiz bilan uning iymonidan, diyonatidan ajralib, ota-onasiga osiy bo'lib qolishiga sababchi bo'lmang. U holda siz ham Alloh taoloning la'natiga duchor bo'lishligingiz aniq bo'ladi. Assalomu alaykum azizlarimiz. Rahmat. Rahmat, mana menimcha chinakamiga o'sha xulosaviy fikr berildi va ekspertlarimizdan ham o'sha xulosa o'rinda Munira opaga qisqacha fikrlaringizni bildirib o'tsangiz, vaqtimiz kam qoldi. Qisqa va lo'nda fikrlaringizni eshitamiz dastur yakunida. Hozir yaxshi, chiroyli gapirdilar. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Mana shunaqa ko'proq mana ma'ruzalarda domlalar mana shu narsani inobatga olib gapirishsa, men bu aqllilik qilib, men buyruq berayotganim yo'q. To'g'ri tushuninglar, iltimos qilaman, taklif qilaman. Chunki kerak emas, eringa qarasang bo'ldi. Eringni kim tuqqan? Ona tuqqani o'sha onasi. Mana shu savolni men o'zim YouTube'da ko'rdim-da. Juda ham yoqdi menga. Aytishganki, savol berishibdi, bitta yigit savol beribdi Qozog'istonni o'sha domlasiga. Ma'ruza paytda. Mani xotinim
onam hurmat qilmaydi, aytganini qilmaydi, ishini qilmaydi. Men urmoqchiman uni. Mumkinmi ursam bo'ladimi, qo'l ko'tarsam degan ekan. Ну, конечно, бить ее не надо, урыш керек емес, албатта. Лекен срочный қой бар, жауабын бер бар, деген. Бұл сәнге қаттылық қымейді. Саны онен тұққамы, е қаттынеймі, деп. Битті жауап берген, де. Мәңгі оғылар өзіге етарлық құласы чықарысы, мұхабады па? Дешінде құласа бар кей, жәннеттен оп чыққанам айол. Адамата мама қауаға әхемет қылейм. Жәннетке оп күручем айол. Айолге инсап берсін. Иман берсін, келеджейіні ойласын, Аллах елді үрсін. Рахмат сізге фікірлер үшін. Рустамбек, біләсім, бүгінгі маузу үзастан біз сағатлап гәпірішіміз мүмкін. Валбатта қысқача-қысқача үші құласаларыны тіңіліп, қазір дастырымыз соңге кеш ашылыяпты. Мұнира пәге, біттегіне тәвсе бермақшы ма, оғлызы өзізден көпірі яқшы көріп қойгансыз. Өзізі сәл көпірі яқшы көрің, өзізге мейхір мұхаббатысы сәл көпірі ақсыз, шында өзізі қиналышызы қоқламесті. Бәлкі оларға психолог ярдамы керекті? Бәлкі, білмәді, Мұнир апа. Лекен оғлызі қафа қылмаслық үшін әм бәлкі ұчықчасыға әйтмей өткен болышыз мүмкін. Мәлі әйтмеген тақтырыздайым. İçizde o zizi kopra hırmat kılın, o zizi kopra yakış koruyun. Şunda belki Hamas Joy Joy'a geçer. Hamas Joy'a geçer. Tamam, Rapa. Ben Abdullah Can'ın yapıları koşarlarım. Doğru, uzunumuzu hırmat kısı. Biz aynıymış, koyun adamlar kirlenmez. Kirli vaziyet o zikip çıkıverer. Elbette, uşa koyun adamlar bizden yakış. Çünkü karab hareket kılışlar. Çünkü uzunumuzu hırmat kılışımız gerek. Uzunumuzu hırmat kısı, elbette Hamas yakış böyle. Rahman, Dırfız Ben, ne diyorsunuz? Mana onalar, otalar, mana qaynona, qaynotalar o'zini nimasida turish kerak-da. O'zini pozitsiyasida turish. O'zini nimasida tursa, o'zlari sekin o'zlarining yo'lini topib chiqib kelishadi, o'zlarini nimasini o'zlari tushunib olishadi. Demak, hammasini o'z holiga qaytarish kerak. O'zini anaqa bo'lish kerak. To'g'ri, ba'zan bizning so'zlarimizdan, mavzularimizdan kimningdir ensalari qotayotgan bo'lishi aniq, shu ham muammo bo'ldimi deya. Afsuski, mana shu muammolar eng muhim bo'lgan jamiyatimizning bo'g'ini bo'lgan oilalarning dars ketishiga sababchi bo'lyapti. Siz ham befarq bo'lmang, yoxud mavzuyimizga aylanib qolmang. Hamon mana shu kabi mavzular atrofida aylanyapmiz. Demak, bu bejiz emas. Demak, jamiyat mana shu vaziyatni taqozo qilyapti va umid qilamizki, Munira opa, keliningizni yoningizga chaqirib, dasturni birgalikda tomosha qildingiz. Kerakli bo'lgan xulosalarni qabul qildingiz va siz orqali jamiyatimizdagi barcha kelin va qaynonalarga ham insof tilaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Bu gap chiqdi tok shousi edi. Rahmat barchaga. Rahmat sizga.